Va hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan o'sha sizlar tanigan, albatta, Zekirjon. Salom, salom, do'stlar, sizlar bilan men hamma tanigan Zekirjon UZB kanali. Bugungi videomizda nima qilamiz? Bolalar, hammaga salom. Bu men jiyanim. Ko'pchilik buni tanimaydi. Bu men bilan videolarga qatnashib turadi endi, короче. Bolalar, albatta. Bo'pti, gap ko'paytirmaymiz. Hop, bolalar, ketdik. Ketdik. Mana bu yoqda qishloq bo'lsa kerak. И Obunachilar sal jinniroq emas. Man просто sizlarni kuldirish uchun o'zimni o'ldirib yubordim. Uzun tog' ekan. Bolalar, albatta, hamma rahmat, 490 tadan oshib ketdi obunachimiz. Albatta, endi akamga 500 ta obunachi bo'lishi kerak. Bo'lmasam akam Bolalar, aytmoqchiman, bunaqa oldingi versiyadagi Minecraft o'ynayapsiz desanglar, просто bu ulanib o'ynayotganimiz uchun jiyanimda shunaqa Minecraft bor ekan. To'xtang, olmay turing. Shuning uchun men ham u bilan birgalikda shunaqa Minecraft o'ynayapman. Aslida men, bilasizlar, ko'p modlar qo'shib o'ynardim oldin. Aka, ovqat yeymizmi? Hop. Bu yerda Ahlini ko'tini kuydiramiz. Kallasiga kiygan narsasini qaranglar uni. Daraxt chopamiz. Speedrun, speedrun, speedrun. Emas. Bolalar, aytmoqchi sizlarga, qanaqa videolar yoqadi? Horror bo'lishi mumkin, masalan, yo bo'lmasa yoki kulgili. Kulgili bo'lishi mumkin, выживание yo bironta qishloqda olinadigan videolarmi? Yozib qoldiringlar, albatta. Men o'qib Choching bu yoqqa. Urma, o'ltirib tashlayman. Urma, urma. O'ldirib tashladingiz-ku meni. Bu yoqqa. Jonim rosa kam qoldi. Obunachilar, ko'rdinglar-ku. Aldayapti, o'ldir jonni. Yakkiniysa bu yoqqa solaman sizga, chochaman.